Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Sizlar bilan Rustamjon. Hozir biz Namangan shahri mashina bozorida sizlarning e'tiboringizga mana qa pul topar Moskvich Volga pikaplari narxini tanishtirib o'tamiz. Har xillardan olishga harakat qildik. Pul toparlari juda ham zo'r mashinalar chiqqan. Narxlari ham qulay tarzda so'rab, pasaytirib, chotki qilib chiqarishga harakat qildik. Bemalol ma'qul kelsa telefon qilib kelishingiz mumkin. Marhamat, unda biz boshladik. Hoppa, hurmatli tomoshabinlar, dastlabki mashinamiz Moskvich Turizm 12, yili nechchi? 86-yil chiqqan. Orqasida pul topar aravachasi bilan o'tar yoki. Aravachasi bilan ko'rib turibsizlar. Mana shu. Rangi molochniy rangda, to'g'rimi? Bejvi. Bejvi, ha. Bo'ldi, demak, aravachasini ko'rsatamiz. Mana shu aravacha. Manullari baqvat-a, mana. Zavodskoy ekan. Gazi 100 tilik-a? Temir. Temir gaz balon 100 tilik. Metan. Ko'rib turibsizlar, mana aravachasi. Endi qancha yuk oladi bu? Mana mana shunaqa holatda joylashgan. Nima deysiz? 2 tonna olardi. 2 Zavodskoy. Bo'ldi, mana. Ochilib yopilishlari, yongi ham ochilardi, orqaga ham ochilardi. Bo'ldi. Ichini ham bitta ko'rsataylik. Moskvichimiz yurishi yaxshimi? Yuk bilan tortishlari joyda. Mana ko'rib turibsiz. O'zingiz minganmisiz axir? O'zlari mingan ekanlar mana. Salon mana shunaqa yumshoq, yaxshi holatda Moskvichlar uchun mana ko'rib turibsizlar, mana shu mashina gazga yuradi. Xo'p, motor, xadavoy, hamma narsa cho'tki. Yurishlari, xo'p, necha pul deyapsiz buni aka buni? Buni 16 million kam bor deyapsiz. 16 million kam bor deyapsiz. Polni komplekt, aravachasi Moskvich bilan, hamma yo'g'i. Kami bormi buni? Bozor qildimi odamlar, so'rashdimi? Bozor 12 qilyapti. 12 millionga bermadingiz. Qanchaga berasiz? 13.5. 13.5? Aka 13.5 qilmay, shuni 13 chiqib qo'yalaylik, ro'parasi to'g'ri qilib. Yo'q, 13 ga to'g'ri qilmay. 13.5 oxirgi narx, ha? Bo'ldi. Telefon raqamingizni ayting bo'lmasa, aka. 97-lik. 469 44 66 ismingiz nima? Ma'murjon. Ma'murjon aka telefon qilib, mana Moskvich plus aravacha orqasida pul topar qilib tayyor qilib qo'yilgan. Kelishinglar mumkin. Akajon rahmat, bo'zingiz bo'lsin. Azizlar, tez, qisqa va tushunarli gapiraman. Soch yoki soqol o'stirmoqchi bo'lsangiz, semirmoqchi yoki aksincha ozmoqchi bo'lsangiz, oq dog' va psoriasisni 100% yo'qotadigan, bo'yostiradigan va jinsiy quvvatni 5 baravar oshiradigan tabiiy mahsulotlarni Sof savdo internet magazinidan xarid qilishingiz mumkin. Hamkorlarimiz natijaga 100% javob berishadi. Unutmang, tashqi ko'rinish muhim ahamiyatga ega. Azizlar, 2000-yil chiqqan Volga 3110 ni pikap qilingan variantda. Mana shu ko'rib turgan, ekraningizda ko'rib turgan mashina. Pul toparimiz, rangi oq. Xo'p, buni pikap qilibdi, hamma joyda dokumentlari joyda. Yuk tosh uchun gruzovoy nima qilish uchun o'zingiz nomingizda o'tkazib berishda ham muammolar bo'lmaydi. Xo'p, demak, orqa tarafini shu pul topar yetini ko'rsataylik bo'lmasa. Ko'rib turibsizlar, mana shu mashina 3110 ni pikap qilingan. Demak, orqa tarafdan ko'rsatsak, mana shunaqa holatda ochiladi, tepaga ochilgan. Xo'p, mana tentokka qilib chiroyli qilib qo'yilgan. Vidi ham cho'tki buni. 2000-yil chiqqan ekan, yili ham normalni yangi. Xo'p, gazi o'rnagan ha bunga? Metan. 100 tilik metan gaz balon. Bittada, to'g'rimi? Bitta. Xo'p, bu necha tonna oladilar bular? 1.5 tonna. 1.5 tonna ola oladi. I 1.5 tonna yuk bilan yurishlari yaxshimi? Tortishlari, tepaliq, pastliq, cho'tki yura oladi? Qilingan motor. Motor, hamma narsa qilingan mana shu. Ko'rib turibsizlar. To'rtta balonlari ham mana holati yangi ekan-a. Mana shu to'rtta baloni. Demak, saloniga o'tamiz. Salonning ham holati juda ham chiroyli, mana ko'rib turibsizlar, o'zi chiqqan ham xijol. Mana shu salonning holati mana. Chiroyli polik chexol, hamma narsasi bor mana. Hamma narsasi ishlaydi-a. Yurishlari cho'tki-a. Hamma narsa joyida. Xo'p. Pultlargacha qo'yib qo'yilgan. Pultlargacha qo'yib qo'yilgan-a. 40 million kami bor. 40 million kami bor. Bozor qilishdimi bunga? Qilishdi-a. Necha pulga bermadingiz? 25 ga bermadim. 25 ga bermadingiz. Bo'lishi necha pulaga bo'lishi? Bo'lishi. 35 million. 35 million atrofida. 30 larga ham bo'lmaydi.
Bo'l, 30 ga qo'shsa berasiz-a? Bo'l, telefon raqamingizni aytavering. 97-li. 427. 21-29. Ismingizmi? Zokirjon. Zokirjon aka telefon qilib kelishasiz. Akajon, rahmat, o'zingiz bilasiz. Hurmatli tomoshabinlar, pul topari zo'ri mana shu bo'ladi. Volga gaz 21 ko'rib turibsizlar ekraningizda. Yukam yuklasangiz bo'lar edi, zaksga ham chiqsa bo'lar ekan-da, bunda ko'rib turibsizlar mana. Mana shunaqa ko'rinishda. Holati ham cho'tki, hamma narsa zo'r. Shoshilmasdan ko'rsatamiz. Ha, salonni ham olamiz buni cho'tki qilib. Mashina turishini qarang, pul topar. Assalomu alaykum. Yo'q, men kameraga gapiryapman. Mana shu. Balonlarni ko'rib turibsizlar. Orqasi bu yukni ko'taradi-da bemalol. O'g'irlik. Nechta tonna ko'taradi bu? 1.5 tonna bexijolat ola oladi. 25 million. Mana ko'rib turibsizlar. Demak, hozir salonlarga o'taylik, keyin yo'g'ini so'raymiz. Hozir o'zi xaridorlar so'rab turibdi ekan-da, bezovta qilmay turamiz. Mana shu mashina xullas. Demak, saloniga o'tamiz. Saloni ham ajoyib-ku buni mana. Bismillah ar-Rahman. Poli chexol hamma narsasi bor, mana rol. Pakovoyam radnoy. Pakovoylar ham haqiqatda radnoy, inamarka mana. Bu zaksga ham chiqib olganda bu. Qara, cho'tkiligini. Gaz o'rnagan? Yo'q, omadpan hozir olamiz. Sizning orqasidagi kolonkalarni olaylik mana. Orqa ham anaqa pardalar bilan cho'tki, haqiqatda ilgarigi hokimlar mushasi bo'lgan ekan-da bu. Rais bo'lar. Xo'p. Gaz o'rnagan-a bunga? Yo'q-a? Temir bo'lar. Temir gaz bo'lar. Nechtali? 80 tali temir gaz bo'lar mana shu. Xo'p, nech pul deyapsiz endi buni? 20? 22 million so'm. Bozor bo'ldimi? Kelishtirib beramiz. Kelishtirib berasiz. Bozor bo'lmadi hali? Yo'q, savdo bo'lmadi. Savdo bo'lmadi. Xo'p, bo'ldi, kelishtirib berasiz. Telefon raqamingizni aytavering bo'lmasa. 93-li. 401 10 02. Kasbingizmi? Kim xonaga? Xo'p, bo'ldi aka. Rahmat. Azizlar, navbatdagi pul toparimiz Moskvich 412 89-yil chiqqan Moskvich pikap varianti. Har xil mashinalar ko'rsatyapmiz. Moskvichlar ham pikap variantiga yetib keldi. Mana ko'rib turibsizlar. Mana shu umumiy plandagi ko'rinishi. Namangan mashina bozori pul topar pikaplar narxlari. Xo'p, demak, orqa tarafdan ko'rsatamiz. Mana bitta gaz o'rnagan, bu yerda gazi bor. Demak, orqa tarafdan ko'radigan bo'lsak, mana shunaqa holatda. Pikapimiz. Gaz baloni bor, mana temir ekan, ko'rinib turibdi, prostilar ko'rinmayapti. Shurplab o'chilmas ekan, shurplab qo'yilgan vaqt qilib, chunki yuk to'shigan narx bermaslik kerak. Mashinaning saloni. Aka, yurishlari yaxshimi, tortishlari, yuk bilan nechta tonna ko'tara oladi bu? 1 tonna. 1 tonna yuk bilan bemalol yura oladimi? Yura. 1 tonna oshib olgan bo'laveradi. 1 tonna oshib bilan yura oladi. Xo'p. Mana shunaqa gaz o'rnagan, nechtali gazi? 100 tali. Temir gaz balon. Nech pul deyapsiz endi buni? 18 deyapmiz. 18 million so'm kami bor. Bozor bo'ldimi? Bozor bo'ldi. Qanchaga bermadingiz? 14 ga. 14 ga? 15 ga berar ekansiz-da. 15 ga berasiz. Telefon raqamingizni aytavering. 94 lik. 276. 5580. 5580 ha, ismingizmi? Qobuljon. Olimjon aka telefon qilib kelishasiz. Qobuljon. Qobuljon aka telefon qilib kelishasiz. Aka, rahmat, o'zingiz bilasiz. Marhamat azizlar, vaqt kelsa telefon qilib kelishasiz. Qanaqa dengiz bo'lga? 26. Bo'lga 26 ha? 85-yil chiqqan. Bu pul topar pikap. Faqat qolganlaridan farqi, o'rindig'i ham 4 tili. Dvaynoy ekan, ham passajirdan pul topar ekan, ham gruzovoydan pul topar ekan. Mana shunaqa variant azizlar, ma'qul kelsa. Demak, orqa tarafdan ham ko'rsataylik aka. Ko'rib turibsizlar, mana 4 ta passajirskiy joy bo'lgani bilan orqasi ham ancha keng. Qayta jihoz qilingan ekan-da, bu chiroyli qilib. Qayta jihoz. Yuk ham tashiveradi, odam ham tashiveradi. Yuk ham odam ham tashiveradi. Mana ko'rib turibsizlar, mana juda ham. Ha, bo'ldi, ochamiz uni. Xo'p, oching.
Yani açkiler geldi. O gaz onun ne gibi bu? Ne o bu kursetemiz? Nişteli gaz. İşte temir gaz. Yani işte temir gazı bu yani. Bu bölümü o sen bulayken yardımcı bu. İşte nişteliden bu. İlliteliden. İlliteliden opsi 100. 100. Metan. Bayağı oldu. Buldu. Yapıyor bana desin. Şimdi. Bana salonu götürmemiz pick up'ımızı. Hüddü şu pick up. Bana götürdüler. Bana. Salonu. İyi bana. Uğrundu. 4 kişiyle gülengen götürdüler. Şafiyor bile. 4 kişi benim alol kiti var. 3'te pasajer plus şafiyor. Bana. Bana şuna. İyi tipiz gibi. Bana. Dakika. Yüklese bu aradığın kılıp, temirle unutup gülgen, bakıvat kılıp. Bana, bana şu muş ne? Allah, ne çıplı yapsın şimdi bunu? 27 milyon. 27 milyon? Giriş onu öğrendim. Kami bor. Ne çıplı onu yük kurtarıdı bu? 2 yarım tonla geç, onu öğrendim. Risale bakıvat kılıp. 2 yarım tonla geç, onu öğrendim. Tuttu adam bile, ne? Hop. 27 milyon kami bordunuz ha? Bozar buldun bu? Buldu bu. Ne çıplı vermediniz? Musakiz iki mekli. Musakiz iki mekli şey etmiyorum. Az kaldı mı akır? Ha, kiliş oluyor. Kiliş oluyor. Bu, telefon rakamı zaten? 499 litre. 499 litre. Ne çili? 93 litre. 93 litre. Bu, 25 litre atrafı da bu kule de? Kiliş oluyor. Kiliş oluyor. Bu, rahmet akacağı bozor izbesin. Volga 31-29, pick up. 93 yıl çıkan akacağım. Bana, bana şu ikrenizde kurtturgan. Halat ala o derecede. Ne iki tonu yük oladı bu indi? İki tonu oluyor hala tekiz yolda. Tekiz yolda iki tonu oluyor hala. Hop yürüyüşü yakışmış ya iki tonu yük bile tartışı. Motorla ziver. Ziver ha motorla? Bol. Orka taraftan hem... Çaykem olsun. Bu orka taraftan hem kursatemiz bana kurtturuptular. Evet, çıkarak geliyorum. Bana, bana şu pick up'ımız. Demek, Volga 31-29'ı kılın ya. Orka tarafta, o çilişini bana yonga o çilediğin okulup, kulağa kılıp kılın ya. Ana mana şu gaz onun gene? Onun da temir balon üstleri. Üstleri temir gaz balon. Tagidan, doğa tagidan. Ha. Tagidan ko'rinadi mi axir? Hop, mana ko'rib turibsizlar tagiga o'rnagan. Salovlar. Salovlar ham olamiz mana balonlari. 2 tonni yuk ko'tarsa damaslar bo'ladan yaxshi ekanda. Ham bunaqa yumshoq bo'lsa saloni to'g'rimi? 2 tonna indama oladı. 2 tonna indama oladı. Plus uzunumuzu nimaga yürüyüşge olsun ama hani kurtturdular. Salonu kurtturdular. Halatı yakışı yumuşak orundular. 2 tonna yüklü anganamdı. Ha, yüklü bu ucu minip yürülgen ha, pültop yürülgen. Uzingiz ne omingizde? Gürüzge hemen asasıge dokumenti de ruhsatı bor. Tayyor. Tayyor. Bu oldu, ne çıplı soru yapsın günde? 25 milyon az gine kem var. 25 milyon az gine kem var. O bu ne çilaki skit ki gibiriz? Yolu da kılıp. Kılıp. Bul. Telefon rakamı zaten. 90'lı. 90'lı. 740. 740. 69-87. 69-87 ha? İsminiz mi? Coravay. Coravay hemen ki telefon kılıp kiliş orasıyla. Hake can rahmet bozor izbilsin. Önceden bir Volga pickup 2000 yıl çıkan kurtturuptular bana. Maşınaka variantta izler. ZMZ motor. Bo'ldi aka. Siz nima desiz shu mana. ZMZ motor umumiy plandagi ko'rinishi, pul toparamiz. Yana kimga? Xo'p, demak, buni mandaqa panjara qilingan tipi ochiq variantda pikapni ko'rib turibsizlar. Mana mana shunaqa holatda. 2000-yil chiqqan. Nechta tonna yuk oladi bu amak? 2 tonna oladi, temir gaz bo'lani bor. ZMZ motor atdi. 100 TL gəkən temir gəz bolanı? Bolu, oləmiz də biz ətirli, o məsələyə bu məyət salonu? Haqqatdə salonu çox ki gəkən. Namangan mashina bozori pul toparlar narxlari bilan tanishtir o'tyapmiz azizlar. Demak, davom etamiz. Narxini so'raylikchi buni akadan. Uzr aka. Chiqib olay mana. Kraskami qanaqa ekan? Kraska bo'lgan. Kim mashina? Toshkent. Bunisi nechi pul bunisi? Kraskalar. 27 million deb qo'yib aman. 27 million? Bo'ldi. Telefon raqamchi? O'sha nomer. O'sha nomer ha, bo'ldi, rahmat. Bu ham shu. Bunisi necha yil edi?
99 yil chiqqan 31 uni Volga pikap emas, passajerski o'zingizga mingani bo'lsa mana mana shunaqasi. Temir gaz balon bor orqasida. Pastidanmi yoki baganidan chiqin? 2 ta gaz balon. 2 tami? Ha, 130 tali. Mana 130 tali. Qani ikkinchisi? Ana oq balon orqasida turibdi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Oq balon bor ekan, 2 ta gaz, obshi 130 tali ekan mana. Ikkalasi ham temir. Bunisi nechi pul? 18 million. 18 millionga berib yuboraman. Bo'ldi. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin.